Pey Yong Jun 1972-yil 29-avgustda Janubiy Koreya poytaxti Seulda tug'ilgan. Ilmun hamda Myung-il maktablarida o'qigan Pey Yong tahsilini Kanyong oliy maktabida davom ettirdi. Aktyor talabalik yillarida Lee Sa ismli qizga oshiq bo'lganini tan oladi. Biroq matbuotdagi xabarlarga ko'ra, ular keyinchalik ajralib ketishgan. Pey Yong bunga shaxsiy sabablar bo'lganini ta'kidlaydi. Aslida u shaxsiy hayotiga tegishli ma'lumotlarni oshkor qilishni yoqtirmasdi. Pey Yong Jun bir o'limdan qutulib qolgan. Uning Samseong-dongdagi kvartirasi qisqa tutashuv natijasida yonib ketgan. Olov chiqqanda uyda hech kim bo'lmagan. Biroq yong'in aktyorga 10 million won miqdorida zarar keltirdi. Pey ilk bor 1994-yilda Pilku filmida suratga tushdi. Keyin Salut d'Amor loyihasida o'ynadi. Yoshlarning quyoshli joyida ikkinchi darajali rolni o'ynagan aktyor keyinroq bosh rollarni ham o'ynay boshladi. Birinchi muhabbatdagi Chan Vu obrazi unga shuhrat olib keldi. Serialda u oilasi uchun qasos olish niyatida jinoyatchilar guruhiga qo'shilib qoladigan yigit obrazini jonlantirdi. 1999-yilda Pey Yong o'qishiga ham e'tibor qaratishga qaror qildi va Sung Kyun Kwan universitetida o'qiy boshladi. U yerda kino sirlarini o'rgandi. 2001-yilda aktyor yana kichik ekranga qaytdi va Muhabbat va ehtiros teleloyihasida suratga tushdi. Shu serialdan so'ng uning sochlari o'sa boshladi. Haqiqiy shuhratni Pey Yongga shubhasiz Qish san'atasi seriali olib keldi. Qish san'atasi badiiy film emas, teleserial bo'lishiga qaramay juda ko'p davlatlarning tomoshabinlarini lol qilib qo'ydi. Jumladan Yaponiyaning ham. Bu muvaffaqiyat unga ham sherigi Chve Jeuga ham Yaponiyada suratga tushish imkonini berdi. Peyning keyingi filmlari ham omadli chiqdi. Chunki Jun Sang obrazi aktyorni Koreya yoshlarining sevimli aktyoriga aylantirib qo'ygandi. Mislsiz janjal badiiy filmidagi Jovon obrazi Pey Yongga Yaponiya va Janubi-Sharqiy Osiyo kino bozorida talab oshishiga sabab bo'ldi. Pey Yongning muxlislari ayniqsa ayollar orasida ko'p. Xabarlarga ko'ra, Yaponiyadagi ayollar faqat shu aktyor uchungina koreys tilini o'rganishga kirishgan ekan. 2004-yilda ijodiga 10 yil to'lishi munosabati bilan Tayvan, Singapur, Malayziya kabi davlatlarda ijodiy safarda bo'lgan Pey Yong Junni Yaponiyaning Narita aeroportida 5000 nafar muxlis kutib oldi. Ularning ayrimlari sevimli aktyorini ko'rish uchungina ochiq osmon tagida uxlashga ham rozi bo'ldi. 350 nafar politsiyachi va 70 nafar agent muxlislarning hayajonini bosishga harakat qildi. Muxlislar aktyor o'tirgan mashinani ham ta'qib etishdi. Natijada bir muxlisga tibbiy yordam ko'rsatish zarur bo'lib qoldi. 2006-yilda Pey Yong bir qancha muxlislari bilan Wikipedianing o'zi haqidagi maqolasini tanqid qildi. U keraksiz axborotni o'chirib tashlash kerakligini ta'kidladi. Aktyor reklamada ham faol suratga tushadi. LG, Coca-Cola, Hyundai Sonata kompaniyalarining reklama roliklari shular jumlasidandir. 2013-2015-yillarda Pey Yong Jun LC Industrial Systems agentligi direktorining qizi Gu Sohee bilan uchrashib yurdi. Ammo 2015-yilning mayida aktrisa Pak Sujin bilan fotihasi bo'ldi. Hamkasblar munosabatlarni shu yilning 27-iyunida qonuniylashtirishdi. 2016-yilning aprelida Peyning rafiqasi homiladorligi ma'lum bo'ldi. Shu yilning oktyabrida oilada o'g'il, 2018-yilda esa qizaloq tug'ildi. 2022-yildan boshlab ular Gavayi orollarida yashab kelishmoqda. Yaqinda ular farzandlari tahsil olayotgan Iolani maktabiga ancha-muncha miqdorda xayriya qilganliklari ma'lum bo'ldi. Pey Yong Jun 2011-yilda Dream High serialida so'nggi marta aktyor sifatida ko'rinish bergan. 2018-yilda u asos solgan K-Est agentligini CM Entertainment kompaniyasiga sotdi. Shundan so'ng u ommaviy hayotdan chekinib, oilaviy hayot va xayriya ishlariga e'tibor qaratishni ma'qul ko'rdi. 2025-yil fevral oyida Pey Yong Jun Yonsei universiteti tibbiyot tizimiga 3 milliard won, bu taxminan 2 million AQSh dollari miqdorida xayriya qildi.
Bu mablag' tibbiyot markazining rivojlanishi va ayniqsa kam ta'minlangan yoshlar hamda chaqaloqlarni davolashga yo'naltiriladi. Bu xayriya orqali sog'liqni saqlash sohasida kelajakda innovatsion yutuqlarga erishishga hissa qo'shishini maqsad qilganini bildirdi. Yong-jun san'atdan chekinib xayriya va oilaviy hayotga e'tibor qaratgan bo'lsa-da, uning jamiyatga qo'shayotgan hissasi katta. Uning sog'liqni saqlash sohasiga qilgan yirik xayriyasi va oilaviy qadriyatlari uni muxlislari uchun go'zal o'rnak namunasiga aylantiradi. Yaqinda Pning sog'lig'i yomonlashib, og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizilgani haqida ijtimoiy tarmoqda xabarlar chiqdi. Biroq rasmiy manbalarda bu haqda hech qanday yangilik yo'q. Umid qilamizki, sevimli aktyorning sog'lig'i yaxshi va uning kinoga va seriallarga ham qaytishiga umid qilamiz, chunki uning yaratgan rollari hamisha va hamon muxlislar yodida.